2020-yilning eng yirik hodisasini topganga sovg'a yo'q. Ammo o'tayotgan yil pandemiyasiz ham katta voqealarga boy bo'ldi. Avstraliya o'rmonlarida yong'in. Avstraliya tarixidagi eng yomon yong'in mavsumidan so'ng milliarddan ortiq hayvonlaridan ajraldi. Olov 11 million gektar o'rmonni yo'q qildi. Olimlarga ko'ra, iqlim o'zgarishi bu kabi yong'inlar ko'payishi xavfini oshirgan. Amerikada George Floyd politsiya qo'lida o'lganidan so'ng qora tanlilarning hayoti muhim harakati bosh sarlavhalarga chiqdi. Qotillik dunyo bo'ylab irqchilikka qarshi namoyishlarga sabab bo'ldi. Xitoy Gonkong uchun yangi xavfsizlik qonuni qabul qilgach, namoyishchilar politsiyaga qarshi chiqdi. Tanqidchilar buni Gonkongning intihosi deb baholadi. Gonkonglik faollar qonun erkinlikni cheklaydi deb unga 2019-yildan beri qarshilik qiladi. Amerikada qizg'in prezident saylovi bo'lib o'tdi. Ovozlarni sanash tarang qarama-qarshilikka aylanib ketdi. Prezident Tramp unda yutqazdi, ammo natijalarni shubha ostiga oldi. U saylovchilar qallobligi haqida gapirdi va mahkamaga berdi. Ammo uning saylov natijalariga bo'lgan e'tirozi isbotini topmadi. Saylovga 1900-yildan beri eng ko'p saylovchi qatnashdi. Joe Biden AQShning navbatdagi prezidentiga aylandi. Livan poytaxtida vayronkor portlash sodir bo'ldi. Oh my. Omborda saqlanayotgan tonnalab amyakli selitra portlashi 200 dan ortiq odamning umriga zomin bo'ldi. 300 ming odam boshpanasiz qoldi. Ekspertlar bu insoniyat tarixida eng yirik noyadroviy portlash bo'lganligini aytmoqda. Shahzoda Harry va rafiqasi Meghan Markle Britaniya qirollik oilasi mas'uliyatlaridan voz kechishini e'lon qilib, hammani hayratga soldi. Shundan so'ng bu juftlik monarxiyaning kelajagini savol ostiga qo'yib, yashash uchun Amerikaga ko'chib ketdi.